Giloychi. To'g'ri, Giloy. Akangiz shumi? Akangiz shumi? Qayoqqa? Giloylar, to'g'ri. To'g'ri, Giloylar, to'g'ri. Xurmo, xurmo. O meva xurmodan avval, xurmodan kelinglar mana. Ta'mir deyapti. Kelinglar. Xurmodan olamiz. Qani ayollar? Qani xurmolarni? Qani? Xurmolarni olinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi men ketyapman. Olinglar, olinglar, olinglar xurmolarni. Olib olib kirib ketasizlar. O yoqqa qarab. Xurmolarni olamiz, kelaveringlar. Olinglar. Xurmolarni olinglar, xurmolarni. Xurmoni olinglar, hoji ayalar, xurmolarni olinglar. Kelinglar, hadyani oladi-da. Xurmolarni olinglar. Kelaveringlar. Oling aya. Sizni ko'p olyapti o'zi xola. Atayin o'zi kelgan deb, telefon ishlatmayapti deb. Kelaveringlar hoji ayalar, kelaveringlar. Olaversin, ko'p olavering, ko'p oling. Nevaralarga ham oling, mashalloh, olaversin. Bular shunaqa deb o'ylaydiki, yosh kattalar farzandlarga, nevaralarga deb ilinadi, ha? Bular shunaqa bo'lib qoladi, katta buvalar. O'ziga demaydi hech bir katta buvalar. Nevara, farzand bitta doim.